Ijtimoiy tarmoqlarda mobil qurilmalarning IMEI kodlari bilan shubhali holatlar kuzatilmoqda. Xususan, chet eldan olib kirilgan mobil qurilmalarni ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha muammolarning yuzaga kelayotgani turli mulohazalarga sabab bo'lmoqda. Ijodiy jamoamiz ushbu holat yuzasidan joylarda surishtiruv ishlarini olib bordi. Batafsil shu haqda. Ijtimoiy tarmoqlarda chet eldan kelgan fuqarolarning pasport ma'lumotlari o'g'irlanib, boshqa telefonlarga o'zimi orqali ro'yxatdan o'tkazilayotgani haqida shikoyatlar ko'paymoqda. Ta'kidlanishicha, tadbirkorlar chet eldan olib kelgan telefon yoki boshqa mobil qurilma, planshet, aqlli soat va boshqalarni ro'yxatdan o'tkaza olmayapti. Bunga sabab esa allaqachon ularning pasportiga boshqa telefon ro'yxatga olinganligi. Imeyka muammosiga kelib to'xtalib qolamiz. Hozir bizga juda ham qiyin bo'ldi. Chunki sotilgan, daje oldinroq sotilgan narsamiz ham yana blokirovkaga tushib qolyapti bu narsa. Narxni xuddi bizga ko'tarib qo'yayotgandek bo'lamiz. 1 millionlik narsalarimizni 1.5 millionga chiqdi. Sabab nima? O'z IMEI sabab bo'ldi. Bu bizga oshirib qo'ymaymiz buni, agar tegidan ko'tarsanglar. Mobil qurilmalarni ro'yxatga o'tkazdirish O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori asosida tartibga keltiriladi. Bunda avvalambor telefonlarni ro'yxatdan o'tkazishda yuridik shaxslar tomonidan va jismoniy shaxslar tomonidan ro'yxatga o'tkazdiriladi. Olib kelayotgan tadbirkorlar tomonidan, importyorlar tomonidan uni IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazib, bozorga olib chiqiladi. Ayrim shaxslarning o'zini shaxsiy ma'lumotlariga boshqa telefonlar ro'yxatga o'tkazilganligi to'g'risida ko'plab ijtimoiy tarmoqlarda ma'lumotlar tarqadi. Biz vazirlik tomonidan ham o'sha tizim ro'yxatga oluvchi tashkilot sifatida murojaatlar kelib tushgan. Bu holatni aniqlashtirish va tergov surishtiruv ishlari olib borilishi uchun Ichki ishlar vazirligiga yuborilgan. Surishtiruv natijalari bo'yicha qo'shimcha ma'lumotlar berib boriladi.